Biznes qilish uchun zo'r variant Xitoyniki оптом bozori. Narna tanishtirib chiqamiz. 2 ga 33 ming so'm ekan bular. 7 yosh. 7 yosh. Пачка ga necha pul qilib berasiz bular? 4,5 ming. 4,5 ming so'm ekan bular. Hech kim bermaydi. Adyol, pampers qo'ygan. 4,5 ming so'm. Qalin nachos. Bular 17,5 ming so'm ekan. Пачка ga 10 ming so'm ekan, hammasi 10 ming so'mdan ekan. Ichi nachos 10 ming so'mga shapka bormi? Пачка ga 25 ming so'm ekan. Assalomu alaykum, opa. Пачка ga 5 ming ya bular. Voy, siz anaqaga olmang. Пачка ga 8 ming so'm ekan. Bizni olmang rasmga. ming 65 ming sotyapti. Пачка ga 55 ming so'm ekan. 6 ming ya bular. 41 ming so'm ekan. 48, 50. Bularki 19 ming so'm ekan. Детский ekan bular. 27 ming so'm ekan пачка ga. 28 ekan bular. 8 ming ekan пачка ga. Размер qanaqa aka? 5 sana, 3 sana. Necha pul qilib berasizmi? 35 ming qilib beramiz пачка ga. Ikkitalik bo'lar размер. Necha 7 yosh bilan 6 yoshga tushadi. 30 ming ya bular. 30 ming so'm. 55 ming so'mdan ekan. Xolani ustidagi narsalar. Kamzillar, qalin, nachos. Bular 10,5 ming qilib berar ekan. Materiallar qalin. Bular 19 ming ekan пачка ga.